Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz azizlar. E'tiboringizga qaysi xorazmlik san'atkor bir to'y xizmati uchun 5000 dollar oladi? Bu haqda video davomida bilib olasiz. Kanalimizga obuna bo'lishni va like bosishni unutmang. Ochilbek Matchonov Xorazm to'ylariga 300 dollarga boradi. Xonanda Navro Soberov Xorazm to'ylariga borishi uchun 400 dollar so'raydi. Ustozoda san'atkor Ulug'bek Otajonov Xorazm to'ylariga bir ro'ga chaqirishi uchun 600 dollar oladi. Xonanda Sevinch Ismoilovani Xorazm to'ylariga chiqishi uchun 800 dollar to'lash kerak bo'ladi. Xorazm to'ylariga Murodbek Qilichovni chaqirish 1500 dollarga tushadi. Ali Otajonov Xorazm to'ylariga bir ro'ga 2000 dollar evaziga boradi. Ko'plab hit qo'shiqlar ijrochisi Janob Rasul Xorazm to'ylariga bir ro'ga borsa 2000, navbatchilikka borsa 3500 dollar so'raydi. Xushovoz xonanda Xulkar Abdullayeva poytaxtdan sozandalari bilan borishini hisobga olib 2500 dollar narx belgilagan. Bunyodbek Saidovning Xorazm to'ylariga bir ro'y xizmat narxi 2500 dollar. Anvar Sobirov Xorazm to'ylariga bir ro'yga kirib qo'shiq aytib berish narxi 2500 dollar baholagan. Xorazm bulbuli deya ta'riflanuvchi Og'abek Sobirov Xorazm to'ylariga 3000 dollar evaziga boradi. Feruza Jumaniyozova Xorazm to'ylariga kirib yarim soat qo'shiq kuylab berishi uchun unga 5000 dollar to'lash kerak bo'ladi. Biz bilan qoling va kanalimizni kuzatishda davom eting. Kanalimizga obuna bo'lishni va like bosishni unutmang.